bugün temperatura qilyapman, xudoga shukur, bugun yaxshi, 37.2. Ungacha 38.2, 5 gacha bo'ldi. Hop. Lekin menda hali aniqlanmadi o'sha koronavirus deb. Nafas yo'lim balg'amli yo'talim bor. Lektamizatron, Ribomaxi, keyin Reasabi, Lak degan kabinetda oldim. Endi men savolim demoqchiman, boya bu kishilar aytdilar, agar oddiy gripp bo'lganda atrofga 2-3 kunda yuqardi dedilar, to'g'rimi? Ha. Menda 6-chi kun ularga bolalarimga, xo'jayinimga yuqmayapti. Shu savolim qanaqa bu virus? Nima qilay? Hozirgi davrda yuqmagan bo'lsa, hali kelajak bor, yuqib qolishi mumkin. Nafaqat 1-2 kunda, 14 kungacha yuqishi mumkin. Hozirgi ma'lum bo'lgan narsalar shu. Ammo infuzionniy terapiya deyiladi bizning tilimizda, mediklarning tilida, lekin kapelnitsalarni qilish tavsiya qilinmaydi, chunki koronavirusni pnevmoniyada men afsuski o'pkani nafaqat yallig'lanishi, shirishi ham bor. Atok lyogkir degan tushunchadan biz juda ham qo'rqamiz. Shuning uchun ja unaqa kapelnitsalarni qilmang. Va mana hozirgi davrda siz bitta narsani aytib chiqdingiz, bugun 7-chi kun deb. Shu 8-chi kunlarda juda ham ahamiyatli bo'ling o'zingizga nisbatan, chunki ayrim paytlarda 7-8-chi kunlarda haroratdan ko'tarilib, tag'in o'pkalarda yallig'lanish paydo bo'lishi mumkin. Bu ikkinchi to'lqin. Ertaga rentgenga borsam bo'ladimi? Aniqlab berishadimi? Undan oldin rentgenga borarmidingiz, borganmidingiz? Yo'q, hech bormaganman. O'zi ikkita tushunchaga asoslanib bu kasallikni tashxisi qo'yiladi. Bittasi pulsoksimetr, saturatsiya degan tushuncha bor. Bu kislorodni odamning tanasiga yetarli darajasi va KT, kompyuterniy tomografiya. Sizga rentgen emas, sizga kompyuterniy tomografiya kerak va o'sha aynan shu kompyuterniy tomografiya ko'rsatib beradi. Hozirgi davrda virusni pnevmoniya ketyaptimi yoki oddiy bronxit ketyaptimi? Agar yo'talingiz namlangan bo'lsa, agar balg'amli chiqayotgan bo'lsa, bu hali koronavirusni pnevmoniya bo'lmasligi ham mumkin. Oddiy shamollashlarni ham inkor qilmasligimiz kerak. Mumkinmi yana qo'shimcha narsa? Nimaga bolalarda yuqmadi? Balki ularni farzandlari yoki uydagilari presimptom stadiyadadir. U virus yuqqan, lekin hali kasallik rivojlanmagan. Presimptom stadiya, mana 1-2-3 kunning ichida ham shu rivojlanishi mumkin. Yoki kasallik yuqib, ularda simptomsiz, asimptomli stadiya, besimptomli течение называется. Симптомсыз кесәлек кеч шем мүмкін. Махал анафирон беретудім боларға. Yo'q, bermang, mutlaqo. Anafiron, ergofiron va boshqa immunitet bilan ishlovchi dorilar koronavirusni mutlaqo ishlamaslik kerak, ishlatilmaslik kerak. U birinchidan, ikkinchidan anafiron bilan ergofironni ishlash jarayoni tasdiqlanmagan. Bu dorilarga pulingizni sarf qilib ichmasligingiz ham mumkin.